sevgi. Gözümde yaş sevgi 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 birgelikte sevgi sevgi ah yaman bu sevgi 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 dilim gevher sevgi konlum ge özüm sırdaş dertlerim kılma hoş dolmasın gözümde yaş sevgi sevgi sevgi. Gözümde yaş sevgi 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 ah yaman bu sevgi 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 dilim gevher sevgi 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 yaman bu sevgi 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 dilim gevher sevgi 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 sevgi, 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 sevgi. Afarin! Milliy telekanalda aynadan tomosha qilayotgan barcha teletomoshabinlarimizga assalomu alaykum. 7-chi studiya muhti bugun o'zgacha bir fayz olmoqda. Bu quvvatni so'z bilan aslo tasavvur ham ta'riflab ham bo'lmaydi. Negaki bugun bizni studiyamiz mehmoni hurmatga sazovor ajoyib sohirnafas san'atkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Yulduz Turdiyeva. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, xush omadet. Rahmat. Shumo haftom studiyaga xashtom mehmonash mishet. Xushro'y ovoz medoret. Xush omadet. Bu hozir toza improvizatsiya bo'ldi, hattoki men uchun ham, negaki farangizni. Rahmat ekalon. Bunday fikrlarni bayon. Zebo hasti. Voy voy, naqadar chiroyli, naqadar shirin muomala, naqadar nahotki mana shunday onlar bizni qarsaklarimizga ham marzulik bo'lmasa kerak, hozir qarsaklar bilan bunday chiroyli. Qardosh davlatlarga mehrimiz juda ham bo'lakcha. Yulduzxon, endi e'tibor berganman, Yulduz ismli qizlarning yulduzi qanaqadir porloq bo'ladi. Xoq u aktrisa bo'lsin, xoq xonanda bo'lsin, xoq o'qituvchi bo'lsin. Siz nima deb o'ylaysiz? Tanlangan, sizga qo'yilgan ism omad kelishingizga umuman qanchalik ta'sirni o'tkazadi? Albatta, men Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Ismimni otam qo'yganlar. Chunki opamning ismi Laziza bo'lgan, onam Aziza qo'yaylik. Bir-biriga mos ismlar. Lekin negadir otam yo'q, qizimni ismini Yulduz qo'yaman. Hozirgacha ham aytadilar, behudaga Yulduz deb qo'ymaganman. Haqiqatan ham o'sha Buxoro san'at bilim yurtida tahsil olgan paytlarimizdan boshlab san'atga kirib kelishimizdan boshlab omadlar,
qayerga bormaylik, o'sha ko'rik tanlovlarda ishtirok etsak ham faqat birinchi mukofot qo'lga kiritganman. Rahmat, rahmat. Orzu qilgan davlatlarga borishni orzu qilardim. Shu ingliz tilini o'rgansam, jurnalist bo'lsam, lekin aynan xonanda bo'lib, mana shu milliy san'atimizni, maqomlarimizni butun shu Yevropa davlatlariga, Amerika Qo'shma Shtatlarida, bir qator davlatlarda shu konsert dasturlari bilan ishtirok etib kelmoqdamiz. Mana hozir o'zingizni qachondir qilgan yuragingizga, dilingizga tutgan orzu-havasingiz haqida gapirdingiz va o'sha chet el davlatlarida ham o'zbek maqomchilik, qo'shiqchilik san'atini namoyish etish kerakli darajada. Siz qanchalar erishdingiz va o'sha natija sizni tinglayotgan insonlar qanday qabul qilyapti? Ular qay darajada baholashyapti? Mana yaqinda Fransiya davlatidan tashrif buyurdingiz. Albatta shuni gapirmoqchi edim. Qaraganda avvallari ham buni guvohi bo'lganman. Ustozlarimiz ham aytishgan. O'zbekiston xalq artisti o'sha Munojot Yulchiyeva ko'p bo'lganlar Fransiya davlatida. Bilasizmi, men hattoki tepada 2 etajda edi. Oxirida bilibman. Yuqorida ham to'lgan ekan sahna. Men kelarmikin sozandalarimizga. Bu fransuzlar bizni maqomlarni eshitarmikin? Eshitganman endi, kelishadi, yaxshi ko'rishadi. Milliy cholg'u asboblarimizni yaxshi ko'rishadi. Sahnali ma'lum. Shunaqa biz 1,5 soatlik konsert dasturi bo'ldi. Bilasizmi, 1,5 soatda maqomlar kuylanganda ko'zlari yumuq holda shunaqa tinglashyapti. Energiya, men boshqa dunyoga tushib qolganday bo'ldim o'zim ham. Anchadan beri bunaqa konsertlarni namoyish qilmagan edik, faqat shu qo'shiqlar, estrada qo'shiqlar, aynan mukammal qo'shiqlar. Boshqa millat vakili, aynan fransuzlar maqomlarimizni tinglashi bu g'urur men uchun, faxr. Ular suhbatlashganimda qanday bular so'zini tushunmaydi? Qanday rohatlanyapti? Ular bizni o'sha bo'ladigan maqomlarimizdagi usullar, ritmlar bumbak inson organizmiga o'sha foydali jihatlarini, maqomlarimizni o'sha sokinligi, endi g'azallarimiz bilasiz ilohiy. Bular juda ham ta'sirli deyshyapti o'zlari. Hattoki 1,5 soat konsert dasturidan keyin qarsaklar yana tinglaymiz degan takliflar bo'ldi. Bizga taklif qilishgan. Ko'rsatuvimizda xorij estradasi degan bo'lim bor va bizga qiziq. Bugun siz kimning ijodiga to'xtalasiz xorij estradasidan? Chunki sizga qarab turib, endi siz aytasiz, ingliz tilini o'rganishni juda xohlaganman deb, shu ingliz tilida qo'shiq kuylab beradilarmi yo fransuz tilidami jahonga? Nahotki Aretha Franklin repertuaridan bir qo'shiq bo'lsa. Yo'q. Men xorij estradasini juda ham eshitaman, lekin bilasizmi, kuylayotgan asarni siz anglab tushunishingiz kerak va so'zlarni, talaffuzlarni yaxshi ijro qilish kerak. Uni talaffuzi noto'g'ri bo'lsa, men bundan qoniqmayman. Menga yaqin Ozarbayjon, turk, eron, tojik xalqlarini qo'shiqlari yoqadi. Aynan xorij estradasi deganingizda men ko'pchilik yaxshi ko'radi. Gugush. Eron o'sha san'atkor ijrochisi. Ijrochisi. Ularni bir qo'shiqlari bor. Buni hamma biladi. Million million goleros. Thank you.
7-chi studiya ko'rsatuvi Milliy telekanalda davom etadi. Studiyamizning bugungi mehmoni esa iste'dodli nihoyatda sohnafas xonanda Yulduz Turdiyeva. O'ta sehrli qo'shiq ijrosi uchun sizga minnatdorchiligimizni izhor etamiz. O'zi bilasizmi, qachonlardir alla qachon desak menimcha mubolag'a bo'lmasa kerak, insonlar yuragiga kirishga ulgurgan qo'shiqni qaysi tilda kuylasangiz shunchalar jarang sochaverar ekan. To'g'ri, ko'p millat vakillari ijro qildi buni. Yaponlar ham. Yaponlar ham hatto kuylashgan. Yaponlarni ham ko'rdik. O'zini tilida. Haqiqatan ham juda ham mashhur qo'shiq. Rahmat sizga uni ijrosi uchun. Rahmat. O'zi ko'rsatuvimizni suratga olish jarayoni shaxsan menga juda ham yoqadi, chunki yaxshi ko'rgan qo'shiqlaringiz jonli ijroda, yaxshi ko'rgan san'atkorlaringiz tarafidan kuylanadi. Bu ham bir boshqacha muhitni yaratadi. To'g'ri. Yulduzxon, men bilmoqchiman, siz qaysi qo'shiqlarda ulg'aygansiz? Qaysi qo'shiqlar sizga yoshligingizni eslatadi? Qaysi qo'shiqlar institut paytini eslatadi va qaysi qo'shiqni hamkasbning qo'shig'i bo'limida bizga ijro etib berasiz? Men o'zi yoshligimda
O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovani ko'p eshitardim va kuylar edim. Keyinchalik maqom qo'shiqlarini ustozlar Ma'murjon Uzoqov, xalq hofizlari Mahmudjon Tojiboyev bir qator ustozlarimizni o'sha qo'shiqlarni radiolarda tinglaganimda qanaqadir yuragim titroq bo'lardi. Nega bunday holat? Keyinchalik o'zim ham mayli kichkina asarlar chaman ichra otmaga aytong bularni kuylar edim o'zimcha. Tinglab so'zlari noto'g'ri bo'lsa ham mustahzod. Keyinchalik aynan maqom san'atiga bo'lgan, aynan maqomlarimizga bo'lgan mehrim bo'lakchaligini his qildim. Aynan O'zbekiston Davlat konservatoriyasida, Buxoro san'at bilim yurtida Sharq musiqa fakulteti an'anaviy xonandalik bo'limiga o'qishga kirdim. Lekin keyinchalik O'zbekiston xalq artisti Nasiba Abdullayevaga mehrim bo'lakcha bo'ldi. Demak, hozir ularning yurtdorlaridan qo'shiq tinglaymiz, to'g'rimi? Lekin juda ham uzoqdan olib keldingiz va hurmatga sazovor ko'plab xonandalarni hurmatini joy-joyiga qo'yib, hozir mana oxir oqibat Nasiba xonimga ham ularni ijodlariga mehrim bo'lakcha. Ustoz umrlari uzoq bo'lsin. Doim o'zlarini ko'rganlarda ham aytaman, sizni sevaman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ular inson qanday bo'lsa, uni yaratgan asarlari, kuylagan asarlari ham o'ziga shu kiyim qanday bo'ladi, shunaqa. Chiroyli juda ham asarlar yaratganlar. Aynan ko'p taronalarni ijro qilganmiz, lekin seni ko'rgim kelar qo'shig'i insonga qanaqadir yaxshi kayfiyat, ruhiyat bag'ishlaydi. Shuni yaxshi, unda tinglaymiz. Biz mana shu qo'shiqni qarsaklar bilan kutib olamiz. Unda 7-chi studiyada ustozga hurmat bor. Yulduz Turdiyeva. Marhamat. Hozir so'zlarini faqat to'g'ri aytishim kerak, qo'rqaman ustozdan. Qarab aytaman, bilaman yoddan, lekin ba'zi so'zlarini
ko'rgim kelar, yoningda bo'lgim kelar, men seni yuragingga aylanib qolgim kelar. Seni ko'rgim kelar, yoningda bo'lgim kelar, men seni yuragingga aylanib qolgim kelar. Men seni yuragingga aylanib qolgim kelar. Shu o'yin bahonasida siz o'zimizning o'zbek estradasini qanchalik eshitishingizni, bir tomonda xotirangizni tekshirib ko'rishimiz mumkin, chunki so'zlar beriladi monitorda, siz shu so'zlarga qarab qo'shiqni eslashingiz kerak bo'ladi, shu so'zdan boshlanadigan qo'shiqni. 7-chi studiyaga o'rnatilgan monitor sizning e'tiboringizda. U yerda so'zlar paydo bo'ladi, hozir ahamiyat beradigan bo'lsak. Yulduz. Qaysi qo'shiq esingizga tushyapti? Yulduz. Qani? Sozandalar. Labbay degim kelyapti bir bor chaqirganda. Yulduz xonim. Jon quloqdan tinglasaydi men gapirganda. Yulduz xonim. Uzun ko'ylak jononima azor bermasan jonima chaqirganda kel yonima Yulduz xonim. Afarin! Navbatdagi so'zni biz rejissyorimizdan iltimos qilamiz. Qani hozir nima yuklanmoqda? Sumbula. Sumbula. Sumbula yo, sumbula. La la la. Sumbula yo, sumbula. O'rab olay gul bilan. Sumbula yo, sumbula, o'rab olay gul bilan. Rahmat. Buni endi aytsak ko'rsatuv tugab qoladi. Sevadi yorim mani. Sevadi yorim mani. Eslab olishingiz mumkin. Ziyoda, bu Ziyoda. Juda ham yaxshi ko'raman. Tunlari. Ziyoda nima edi so'zi? Sevadi yorim mani. Kunlari bedor bo'lib uxlatmay qo'yadi mani. Men bersam sevishim bilaman. Men ham uni sevaman yuragimdagi dil. Begonang bo'ladi.
Qanaqaligida bum. Qani, qaydasan? Qaydasan? Qaydasan, azizim? Qora ko'zligim. Ko'zimda sen gadir suzilgan sharob ko'zlarim yo'lingda xumor ko'zligim ko'zingda sen gadir suzilgan sharob ko'zlarim Ertaga taqdir taqozosi bilan skripkachi akamiz ham yulduz darajasiga ko'tarib kelsalar ajab emas. Leyla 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 Zor kuz mavsumga mos so'z. Kuz Sitora ashrasi esizdami? Bilasiz, men kutgan kuz fasli keldi. Farangiz siz ham ko'rmagansiz. Kuz kelib qoldi. Barglar to'kilibdi. Kuz kelib qoldi. Bir yuragimga og'riqlar soldi. Men seni ko'zlarga ataganman. Umuman olganda chakki emas. Juda ham zo'r. Rahmat. Eng asosiysi biz sizga taqdim etayotgan so'zlar ishtirokidagi qo'shiqlar va ularni nomlanishi hattoki xonandalarini ismigacha ham aytib o'tmoqdasiz. Rahmat. Rahmat. Eng e'tiborga hamda taqsimga loyiq bo'lgan taraflari shunda bo'ldiki, bilasizmi, agarda mukammalroq qo'shiq bo'ladigan bo'lsa, o'sha jiddiylik, to'g'ri. Zalvorlilik, agarda yoshlar Estrada qo'shig'i bo'ladigan bo'lsa, o'sha harakatlar yoshlarga mos, tez kirishib ketar ekansiz, improvizatsiyaga gap bo'lishi mumkin emas. Yigitlar, sizga ham minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Demak, bizni navbatdagi bosqich kutmoqda. Bu bosqich ham nafaqat bizni tomoshabinlarimizga, balki teleekranlari qarshisida o'tirgan barcha muazzamlarimizga birdek qiziq bo'ladi. Siz sokin musiqani tinglashni yaxshi ko'rasizmi? Musiqani qanoti bor deyishadi. Ko'zni yumar ekansiz va o'sha musiqa jaranglab sizni quloqlaringizni erkalay boshlar ekan, siz qandaydir o'zgacha bir dunyoda paydo bo'layotgandek, o'sha qanotlar paydo bo'lib, go'yoki parvoz etayotgandek bo'lishingiz mumkin. Va mana shunday paytlarda, mana shu sokinlikda, sukunatda sizni qanday xayollar ko'proq sizga ro'baro keladi? Va nimalar haqida ko'proq o'ylaysiz? Siz san'atkorsiz. Muxlislar sizni sahnada, chiroyli kiyimlarda, chiroyli qo'shiqlarni kuylatganingizni ko'rishadi, lekin uning zamirida qanaqa mashaqqat borligini, uyqusiz tunlar, sog'inchli kunlar borligini bilishmaydi. Siz ayolsiz, siz hozir o'zingiz yig'ina bormi? Siz onasiz, siz doim safardasiz va menimcha sizni doim sog'inch qiynasa kerak. Shunaqa deb o'ylayman, chunki farzandlaringizga yetarli vaqt ajratilmaydi. Ona joningizni sog'insangiz kerak. Biz sizni ozgina shu shaxsiy sahifangizga, dildorlaringizni chertib bir qalbingizga quloq tutmoqchimiz. Meni nazarimda hozir va ayni dam sog'inch hissi haqida gapiriladi. Siz dunyo bo'ylab sayohat qilasiz. Shubhasiz, bu holatlarda farzandlarni o'zingiz bilan ola keta olmaysiz. Ona joningizga qandaydir e'tibor qilishingiz mumkin bo'lgan paytda bunga o'sha xizmat safari tufaylimi yo umumiy juda tig'iz grafik tufayli vaqt topa olmaysiz, ajrata olmaysiz. Bu haqda nimalar o'ylaysiz? Albatta
hammasini aytib bo'ldilaring. Onamni, farzandlarimni. Sog'inaman va o'sha ko'proq farzandlarim, onam, otamni ko'proq o'ylayman oxirgi paytda. Avvallari unchalik bunaqa his yo'q edi. Shaxsiy masalalar juda ko'p o'zi. To'g'ri. Sog bo'lsinlar. Ota-onalarimiz, farzandlarimiz doim duo qiladilar. Farzandlarim uje yosh katta, 11 yosh, 6 yosh, ular tushunadi hozir. Bizga aytadiki, otasi ham men ham bitta sohada bo'lganimiz uchun hech bo'lmasa bittalaringiz qolinglar. Onam Buxoroda safar bilan borsak, oxirgi paytda ko'proq charchagan uchun uyga bora olmayman. Kelgin, otang bilan shunaqa ovqat qildik. Nima yeysan qizim? Toshkentda haliman. Nima ovqat qilay? Ota-onalar shunaqa biz aytadiki, 50 ga, 60 ga kirsang ham hali kichkina ular uchun biz. Shunday paytlarda ona haqida sog'inch haqida qo'shiqlar ko'proq tinglagim keladi va kuylagim keladi. Ikki qator agar ruxsat bersangiz. Yo, mamnuniyat bilan. Nafaqat ikki qator, balki umuman biz buni tinglashga tayyormiz. Biz makiyaj ustasidan ham uzr so'raymiz. Hozir biroz salbiy ta'sir ko'rsatdik. Lekin bilasizmi, mana shu yaqinlikni his etdik. Go'yoki o'sha bizni ham yaqin olib, teletomoshabinlarimizni, 7-chi studiyani tashlab yurgan mehmonlarimizni. Hamman yaqin olib bo'lishdingiz. Chunki har birimizda qandaydir hissiyotlar bor. To'g'ri, san'atkorning dardi bu, san'atkorning. Har bir san'atkorning merimchi. Bolam kelsang qay mahal. Ko'zim yo'lingga maqtal. Qoshimga kelib har gal. Ona men keldim degin. Kechiksang tundan so'ra. Holingni kundan so'ra. Turarman yo'ling poylab. Ona men keldim degin. Gado qildi bu hijron. Yo'limni to'sar davom. Yengmasin desang armon. Ona men keldim degin. Onalar shu bir og'iz so'z, ona men keldim degin, shuni xohlashardim. Ta'sirlandik. Juda ham, haqiqatan ham siz aytganingizdek, onajonlarimiz qaysi payt bo'lmasin, yarim tunda mito farzand eshik qoqib kirmaguncha ko'zlarga uyqu kelmaydi. Buni farzandli bo'lgach o'zimiz ham bilamiz. Bugun ko'rsatuvimiz ham sekin astalik bilan poyonlab bormoqda. Eng qonali taraf shundaki, sahnamiz bugun to'la bo'ldi. Fayzga to'la bo'ldi. Yaxshi, hayotni seva degan, nihoyatda chiroyli, uzorida bir tabassumli insonlarga to'la bo'ldi, iste'dodga to'la bo'ldi, yaxshi qo'shiqlarga to'la bo'ldi. Hattoki biz action operatorlarimizga qarar ekamiz, ular ham raqsga tushib suratga olib yurishdi. Nimagaki ularni ham kayfiyatlariga juda bir ijobiy ta'sir ko'rsata oldingiz. Rahmat sizga bizni studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun. Bizni eshiklarimiz 7-chi studiya eshiklari hamisha sizni ijodiy jamoangiz uchun ochiq. Biz do'stmiz. Sizga katta rahmat. Men har doim shuni aytaman, ko'rsatuvdan keyin muxlislaringiz soni yana ham ortgan bo'lishi mumkin. Chunki san'atkor qanchalik qalbi ochiq bo'lsa, qanchalik endi hamma sirlarini ochishini aytmayman-ku, lekin qanchalik qo'shiqlar orqali samimiy bo'lsa, shunchalik
xalqining mehri unga kuchli bo'laveradi. Hali ishonchim komil, siz dunyo sahnalarida bizning maqom san'atini yana ham rivojlanishiga va targ'ibot qilishga o'z hissangizni qo'shasiz. Muxlislaringiz soni doimo ko'p bo'lsin va hech qachon xalq nazaridan qolmang. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Ishlar qilishda aslo toliqmanglar. Rahmat sizlarga, rahmat taklif uchun. Juda ham xursand bo'ldim. Rahmat. Bizlar esa yana bir nihoyat rohat bag'ish qo'shib kutmoqda. Shunday ekan, hurmatli teletomoshabinlar, farangiz sahnaga bir qarangiz. Rahmat. Marhamat. Yangi qo'shig'imiz bu tarona. Sayman Komillarga katta rahmat. Kep nomli. Bir daqiqa. Bizning studiyamizda bugun jajji qizaloq Farzona deya tanishtirishdi. Bizning studiyamizda 7-chi studiyada birinchi bor bunday voqea sodir bo'lmoqda. Eng yaxshi ko'rgan mani jiyanlarimdan akam qizlar Farzona qizi. Oy! Farzonani gapirayotganimizni bilib qoldilar. Albatta. Rahmat. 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 Yangi taronamiz. Qayg'ularim ke. Alamlarim ke. Meni dilimni azoblaringdan mahrum et. Qayg'ularim ke. Yoshlarim kuchsiz dilimni xayollaringdan mahrum et. Sevgim bir dona deding, men sevib aldandim. Mehribon bo'lar eding, mehringdan xo'rlandim. Ishongan qalbimni armonga yuzlating sen. O'ylamading sen meni. Endi men qanday yashay bu azoblar bilan, xazonga aylangan bu orzular bilan, tunlari qiynalgan yuragim o'ylamading sen. Davo yo'q bu dardimga. Aldaganlar ko'pmi, yo bir menmi faqat? O'tar bu kunlarim, negadir mazmun yo'q hech. Sen bilmaysan buni, qanidi sog'inchingdan xalos etsa dilim, qanidi o'ylaringdan yiroq o'tsa tunim. O'zimdan kechgandim, o'zim unutgandim men. Sen bevafo de. Azoblaringdan mahrum et.